Nimalar qilib yuribsan, it? Oyi, nima qilibman? Mundoq tushuntiribroq gapiring. Hozir senga tushuntiraman. San maraz nonko'r. O'zingdan kattani yaxshi ko'rib qolgansan, a? Kamiga bu ham yetmaganday. Bir paytda o'zida o'sha ayolni qizini ham yaxshi ko'rib yuribsan. Hayvon, san hayvon qiladigan ishni qilib yuribsan. Yana oyi nima qildim deysan. Maraz, Oyi, buni qayerdan bildingiz? Gapirma. Mani bilmaysanmi? Man yer tagida ilon qimirlasa bilaman. 100 marta aytganman senga, aytganman. O'sha Kamolani o'qish joyigacha bordim. Iflos. San qilgan ishni hayvon qiladi, hayvon! Cho'chqa qiladi. Onasi bilan ham, qizi bilan ham sevishib yurasanmi, a? Maraz, odamzod qilmaydi buni.